Tiz cho'kib uzr so'rab kelasan. Tiz cho'kib uzr so'rab kelasan. Voy, faqat isterika qilma. Voy, faqat isterika qilma. Nimaga doim nolurasan? Nimaga doim nolurasan? Bitta bola bilan kimgayam keraksan? Bitta bola bilan kimgayam keraksan? Mansiz tilanchi bo'lib ketasan. Mansiz tilanchi bo'lib ketasan. Oy, qara, qanaqa qo'llarim kichkina. Oy, qara, qanaqa qo'llarim kichkina. Qochinglar, uni faqat man tinchlantira olaman. Qochinglar, uni faqat man tinchlantira olaman. Man hali kichkinaman. Man hali kichkinaman. Man rostdan shunaqa aksiraman. Man rostdan shunaqa aksiraman. Man shokolad yegim kelyapti. Man shokolad yegim kelyapti. Bolalar, man o'zim yig'ishtirib qo'yaman. Bolalar, man o'zim yig'ishtirib qo'yaman. Jonim rahbarimni nomeri. Jonim rahbarimni nomeri. Man даже xayolimda senga xiyonat qilmayman. Man даже xayolimda senga xiyonat qilmayman. Foydasi yo'q, babi, tushunmaysan. Foydasi yo'q, babi, tushunmaysan. Просто ichib olgan edim. Просто ichib olgan edim. Jinnimisan, o'zingga kel. Jinnimisan, o'zingga kel. O'zing aybdorsan. O'zing aybdorsan. Miyamni qotirma. Miyamni qotirma. To'g'ri qildim, senga buyam kam. To'g'ri qildim, senga buyam kam. Ajrashmoqchi bo'lsang, shunday deb ayt. Ajrashmoqchi bo'lsang, shunday deb ayt. Bor davolan. Bor davolan. Nima deb o'ylasang, o'ylaver. Nima deb o'ylasang, o'ylaver. San bilan gaplashishga toqatim yo'q. San bilan gaplashishga toqatim yo'q. Man aytuvdim-ku. Man aytuvdim-ku. Rahmat, ertalabdan kayfiyatimni buzding. Rahmat, ertalabdan kayfiyatimni buzding. O'zingga qiyin qilyapsan. O'zingga qiyin qilyapsan. O'zingga kelib olib yozarsan. O'zingga kelib olib yozarsan. Ko'rdingmi, nima qilding? Ko'rdingmi, nima qilding? Manga ishonmaysanmi? Manga ishonmaysanmi? Nima xohlayapsan mandan? Nima xohlayapsan mandan? Ko'ramiz. Ko'ramiz. O'zingga keldingmi? O'zingga keldingmi? Mendakasini topa olmaysan. Kerak emas bunaqasi. Meni birinchi va oxirgi sevgimsan. San mani birinchi ham, oxirgi ham sevgim emassan. Sen men uchun yagona eding. Man bilaman bu gaplarni. Men seni hech qachon aldamayman. Men ham seni aldamayman. Senga osmondan yulduzni olib beraman. Voy, olib ber o'shani. Senga hech qachon xiyonat qilmayman. Voy, man esa xiyonat qilib tashlayman. Tiz cho'kib uzr so'rab kelasan. Adashmadingmi mabodo? Bitta bola bilan kimgayam keraksan. Shu uchun ikkita qilish kerak. Mansiz tilanchi bo'lib ketasan. Qiz, bu gaplaring bilan o'zingga qiyin qilyapsan. Mana tushunman nima deyapti? Kommentga yozib yuboringlar.